Aziz obunachilar, Matislar qatoridamiz. Mana shu yerda ikkita tinig'i bor. Xudo xolasa sizlarga hozir chiroyli qilib obzor qilamiz. Yili necha bularda? Unisi 8, unisi 9. Bunisi 2009. Unisi Lux konsener, unisi Prasto. Unisi Prasto, bu Lux konsener. Buni kraskalari qanday? Kaput kirilovda kraskalari bor. Balonlarimiz yumshoq, yaxshi holda. Bunisi necha pul? Bunisi ham 1 xil. 4000. 1 xil. Buni ham 36 ga berdik. 36 ga bermadingiz buni ham. Qo'ssa beramiz. Bank orqali ham chiqadi. Bank orqali ham chiqadi. 1700 dollar bo'lsa, qilib beramiz. Yili necha buni? 2006 yil. Assalomu alaykum. Sarchamayapsizmi? Rahmat o'zizdan. 2006 yil. Pul topadigan mashinalar, gazlar bor. Motorlari qilingan, yurishtirishi yaxshi. Pul 2.5 ming dollarga berib yuboramiz. Berib yuborasiz. Berib yuboramiz. Dokument behijolat. Behijolat yo'q. Uni o'zimizning nomimizda. O'zining nomimizda. 2006. 2006 yil tayyor. 2009. Tayyor kredit olingan. Tayyor olingan, bir oylik to'langan. Bir oylik o'zi to'landi. 2006 yilda ishlab chiqarilgan Matiz. 2010 yilda ishlab chiqarilgan Bestimiz oq rangda. Kraskasini qanday deymiz? 2010 yilda ishlab chiqarilgan Bestimiz oq rangda. Xo'p, kraskasi qanday aka buni? 40%. 4000 kami bor. Kelishtirib beramiz. Gap yo'q. Ha, bermaganimizchi naqdga. Har xil. 38 berasizmi? Hurmatli obunachilar, 2009 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, qizil rangda Bestimiz ko'rib. 2009 yili. Kraskasi qanday? Hurmatli obunachilar, bu qismga Matislardan bosganmiz. Xudo xolasa bank variant hammasidan oldik. Qo'limizdan kelgancha hammalaringizga juma ayyom muborak. Andijon mashina bozoridan bo'ldi. 2-sentyabr, hammam adashmasam. Hamma mashinadan etap-metap xudo xolasa qo'limizdan kelgancha syomka qilib chiqaramiz. Bugun erta qilib xudo xolasa hammasidan chiqarib yuborishga harakat qilamiz. Kamchiliklarini kommentariy yozib borasizlar, biz to'g'rilab borishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul qabul qiladi. Mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1.5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga samiyola 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol, soch qo'ymoqchi bo'ladigan akalarimizga ma'lumot qarorlar bilan olingni aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Varshavli baba, Panteralar 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10 tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Videoni past nomer boradi. Aziz obunachilar, Matislar qatoridamiz. Mana shu yerda ikkita tinig'i bor. Xudo xolasa sizlarga hozir chiroyli qilib obzor qilamiz. Yili necha bularda? Unisi 8, unisi 9. Bunisi 2009. Unisi Lux konsener, unisi Prasto. Unisi Prasto, bu Lux konsener. Buni kraskalari qanday? Kraskasi kaput kirilovda kraskalari bor. Balonlarimiz yumshoq, yaxshi holatda. Gazi bor-a buni? Gazi bor. 2017-18 ya'ni. 2017-18. Metan yazı bor. Suvlari butun. Shillinga, pinga joyi sep qo'ygan, xolasa shu. Gap yo'q. Kondisioner bor. Gazi bor. Akkumulyator holatimiz. Rasvoti yo'q, motor, xadovoy zo'r. Chotki. Rasvoti yo'q, xadovoy, korobka. Xudo xolasa chotki, ichki holati mashina luks akalar. Lilolim poli kichik hollarigacha yangi qadab bo'ylgan. 193 ming kilometr yurgan mashina. Arqa ochiq-a uje. Va mana arqa holatimiz. Hoppa, nomerlari ham 992. Xo'p, chok holatlarimiz joyida ekan, arqalari ham mana. Salafonlar taqib chiroyli, salonga gap yo'q ekan. Nech bildingiz endi buni? Buni bank ham tugab o'rganmiz. Bank balonlari ham yangi. Yangi bosib qo'yilgan. Narxi necha pul? Narxini 4000 deyapmiz, kelishtirdik. 4000 kami bor. 36 ga bermadi. 36 ga bermayapsiz. Puli yetmasa bank orqali ham chiqaradi. 1700 dollar bo'lsa bank chiqaradi. 1700 puli bo'lsa bank orqali qilib berasiz qolganini. Gap yo'q, aloqaga chiqaramiz akalar. 3600 ga bermayapsiz. Mashina bozorida. Gap yo'q, telefon raqamingiz.
93'lik 848 3223 3223 rakamlarga aloqaga chiqib o'ramiz. Keyingisi 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Bunisi prostoy, ha? Gazi bor buni. Gazi bor menda. Sakka diska balon, yumshoq shiroki balonlar qo'yib qo'yilgan. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari. Shoqlar bor. Motorlar yaxshidir. Motor rasxoti yo'q. Motorlari qilingan. Oldilari ham Delkor. Delkor yaxshi akkumulyatorlar qo'yib qo'yilgan. Xo'p, oldilari ham pechatuva. Ustida yana oldilar suyaklar butun kraska usti, kapot usti kirillo. Kirillo, kapot usti. Balonlarimiz holati. Xo'p, chexol, linolom bo'lik ichlari tayyor. 420 ming yuribdi. Magnetofon bor. Magnetofon konsenerlar ishlaydi. Gap yo'q. Mana ichlari ko'rinayotgan bo'lsa akalar. Ruli prostoy, ha? Ruli prostoy. Ruli prostoy. Mana pardalari ham bor ekan. Hoppa. Shaffof. Xo'p, 65 talik gazi ham 8 bo'lsa kerak, gazi yangi ekan. Shuncha qilinibdi arqalari. Bunisi necha pul? Bunisi ham bir xil pul, 4000 deb. Bir xil. Buni ham 36 ga bermadi. 36 ga bermadingiz buni ham. Kelasi ham bir xil. Qo'ssa beramiz. Bank orqali ham chiqadi. Bank orqali ham chiqadi. 1700 dollar bo'lsa, qilib beramiz. Xudo xolasa. Yilini so'rayapti. Yili 9. Telefon raqami bunga? Telefon raqamimiz 93'lik 848 3223. Dokumentlar shu yerda bitadi, xudo xolasa. Mana shu yerda mana ikkita Hasan Husan bor ekan. Bemalol aloqaga chiqib murojaat qilishingiz mumkin, xudo xolasa. Kelishtirib beriladi. Yili necha buni? 2006-yil. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Rahmat o'zizdan. 2006-yil. Pul topadigan mashinaga gazlari bor, motorlari qilingan, yurish-turishi yaxshi. Pul 2,5 ming dollarga berib yuboramiz. Berib yuborasiz. Berib yuboramiz. Dokument behijolat. Behijolat yo'q. Uni o'zimizning nomimizda. O'zining nomizda. Endi hozir bugunetda hamma yo'q beki. O'zining nomizda. Yangi balonlar. Xo'p, uji egalarining nomida ekan, nomer qadab qo'ysa bo'ldi. Gazi bor ekan. Motorlar qilingan. Motorlari qilib qo'yilgan. Gazi bor. Xo'p, stalnoy bo'lgan ekan-da bu. Pamilyon. Pamilyon svet, ha. Pamilyon dedim. O'rta. O'rta. Xo'p, eshik holatimiz kinotga. Nilolim politsiya. Lux mashina 600 ming yurgan, gidravlik rul. Ochiq ekan o'zi. Va mana salon qismlarini ko'rishingiz mumkin. Chexolli lolim. Mana taqib qo'yilgan, mana taksida unaqalari ham bor ekan. Pul topadigan dasmiyasi bor mana. Ha. Dasmiyasi. Bo'ladi, 2,5 bo'lsa berib yuboramiz. 2,5 ga xudo xolisa. Mana arzonida. Motoriga 1 oy bo'libdi akalar. 2,5 ming bo'ladigan narxi. Aloqaga chiqib olasizlar. Andijonda bitadi dokumentlari. Telefon raqami bunga. 99'lik 009 0361 raqamlariga aloqaga chiqib olamiz. Buni kraskalari, mashina oldi orqalari pechatli xudo xolasa. Yaxshi endi kraska. Gap yo'q aka. Aloqaga chiqib olamiz. 2006-yil tayyor. 2009. Tayyor kredit olingan. Tayyor olingan, 1 oylik to'langan. 1 oylik o'zi to'landi. 2006-yilda ishlab chiqarilgan Matisimiz. Xo'p, Andijon mashina bozoridan ketyapti, yumshoq balon. Kraskasi qanday buni? Bir qator usti asvijit bo'lgan. Oldilariga sachilmagan deyishyapti. Motorlari qilib qo'yilgan, ha, amaki. Gazi bor. Assalomu alaykum. Xo'p, eshik holatimiz ichki salon. Bo'ldi, chiqadi. Xudo xolasa gap yo'q. Chexol. Xo'p, 552 000 km yuribdi. Bo'lik tasarrufdan. Taza shunka bo'lgan. Shunkami? Kalonka. Pioner kalonkalar. Mashinani minish kerak ekan, akalar.
gap yo'q chokilari joyda turibdi. Yumshoq balon 2006-yil. Nech pul deyapmiz, nech pul olingan? 1 ming bersa 26 million kredit qolgan. 27 million olganmiz, bir oyligini to'ladik. Bo'lavoradi. 2 yilga 1 million 950 mingdan oyiga to'lanadi. Oyiga. Sizga 1,5 ming berishadi. 1,5 ming beradi. Shu beramizmi? Bozor ekan gaplashamiz. Bo'lavoradi, aloqaga chiqish olsin, xudo xolasa. Telefon raqamingiz? 97lik. 060 77 97 raqamlarga aloqaga chiqaveramiz. 17 million olingan, bir oyligi to'landi. 1 million 900 qanchadan ham? 1 million 950 mingdan. 50 mingdan to'lashadi. Tushib boradimi? Bir xilda. Bir xilda to'laysizlar. Bunisichi? 2009-yilda ishlab chiqarilgan best. Ha, bunga ham olinganmi? Yo'q, endi olamiz. Endi olamiz. 30 million kredit beramiz. Aha, 30 million kredit beriladi. 1,5 ming oldindan. Oldindan. Sizga berishadi. Bo'laradi. Kraskasi qanday? Qator bo'lgan bu. Ha, bu ham bir qator bo'lgan. Bo'lgan. Mashina yaxshimi oldi orqalari? Motorlari yaxshi. Gazi bor 65-talik. 65-talik gaz, konditsioneri bor ekan. Konditsioneri. Xo'p, akkumulyator holatimiz, motorlari yaxshi. Oldi orqalari butun xudo xolasa. Motor ishlayapti. Balonlarimiz holati. Xo'p, ichki salonga keladigan bo'lsak, akalar, mashinamiz mana Lux Lilolam Pollik chexol qilib qo'yilgan. Audio sistemi 495 ming kilometr yurgan, rul holatimiz ko'rib turibsizlar. İçki salonlarımız ve bana gazı 65'lik temir halatta çakilerini görüp orasılar tanir okuyla kıp oylayan bünge hem akalar aşağı 30 milyonca bank haberlerken alokaya çıkoramız oldundan bir yarım bünge telefon akam. Aşağı 97'lik 060 77 97 rakamlarına alakaya çıkıyor aslında. 1,5 milyon verirseniz 30 milyon banka veririm. 4200. 4200 kâmi bu? Geliştire verir misin daha kalırsa? Evet. Nakitke bağı verişme yaptı mı eğer sırrı bulmasa? Yani bazar oturup üzerine çıktı. Bol orada birinci bozor iken alakaya çıkıyor aslında. Şimdi bana ikide banka alakalı gelişemiz iş. 2010 yılı işlep çıkarılgan bestimiz ok rengde. Kraskasını kan dediğimiz? Kraskası 25% şey var. Bete'de içi götmeyen. Bete'de içi götmeyen 25%. Kapot, kirilo. 3'te bitme olsun. Arka kirilo, kapot da var. Hop, içi götmeyen. Motorları kan diye ki? Motorları hem yok. Joy'da kuda olası. Raskotu yok. Raskotu yok. 209 bin yürgen. Balonlarımız kolatı. Xo'p, ichki salonga keladigan bo'lsak, eshik holatimiz. Sigina Zavodskoy Lilolam Pollik qilib qo'yilgan. Probega qanchaga? 209. 209 ming yuribdi. Qo'qay. 209 ming kilometr yurgan mashina, best. Best konditsioner, luks ekan mashina. Va mana akalar 65'lik temir gaz çaklarını görüşüyle mümkün. Bu tamamdan görünüşleri. Ve bana toluk arka halatımız. Neç bu lakin arka? 4200 kemi var. Geliştirip da olası veririz. Şurada bir tane dokument. Ha, variant ki, variant bank. Variant nakt. Fakat nakt ki. Vermeyenimiz maşı bozordu. Endi birinchi bozor? Ha, birinchi bozor. Gap yo'q. Ha, telefon raqamingiz. Mustang bo'lsa, aka. Telefon raqami 93lik. 93lik. 250 34 48. Andijon shahar, shu yerda bitadi, xudo xolasa. Bozoringiz bersin. 2010-yilda ishlab chiqarilgan bestimiz oq rangda. Xo'p, kraskasi qanday aka buni? Kraskasi 40%. 40%? Yaxshimi? Ichlar ichiga o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan. Qattiq daryo. Balonimiz o'rta yaxshi holatda. Motorlarimiz rasvot yo'q. Motorda rasvot yo'q. Gazi bor, a? Mana hurmatli obunachilar, oldilarini ko'rishingiz mumkin. Gazi propan metan? Propan.
Propan. Nechtalik? 35 talik propan. 35 talik tushatdi o'z arqasi, ya. Xo'p, ishi holatimiz. Arqalari tonirovkalar qilib bo'lgan, 361 ming yurgan magnetofon Pioneer. Tonirovkalar qilib bo'lgan mana arqa va eshiklarimizga. Bagajda ezmabman-da. Bagajda. Ochiq bo'lishi. Ochiqmi? Mana kelar. Matiz so'ragan obunachilar. Bayramdagi bo'ladi. Bayramdagi. Sizga tirichilik bu aka? Tirichilik aka. Tirichilikda mashina. Propanimiz bor 35 talik mana. Hidi chiqmaydi. Hidi chiqmaydi ha? Yo'q, hidi chiqmaydi. Gap yo'q. Bu 11.5. Nech bildingiz narxini? 4000 kami bor deyapsiz. 4000 kami bor? Kelishtirib beramiz. Gap yo'q. Ha, bermaganimizchi naqdga. Qilishat ha. Har xil. 38 deb beraman. 38 deb berasizmi? Beraman. Gap yo'q. 10 yil ha? 2010. Pul yetmaganga bankga beraman. Puli yetmaganga bank orqali kelishamiz. Telefon raqamingiz? 91lik 618 2273 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringizni bersang aka. Hurmatli obunachilar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, qizil rangda bestimiz ko'rib turibsizlar. Andijon mashina bozoridan sizlarga chiroyli qilib qo'limizdan kelgancha ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Kraska bormi? Kraska eshigida bor ekan. Shilingan. Mana shu yerda shilingan joyga sochilgan ekan. Kondisioner. Luks kondisioner. Hamma yo'q kondisioner. Yo'q, gazi bor. Balonlarimiz yumshoq, salonga keladigan bo'lsak. Mashina luks dinna holatimiz, linolom polik. Qancha yuribdi bu? Yarim quruq, bunaqa 539. 539 ming yuribdi. Tonirovkalar qilib qo'yilibdi mana. Motor yaxshimi aka? Hech keldi rasmi. Rasmati yo'q. Gazi 75 talik. 75 talik gazi bilan kela mana. Nech bildingiz narxini? 4.5 deyapmiz, kelishtirib beraveramiz. 4.5 kami bor, kelishtirib beramiz, xudo xolasa. A variant yo'llarichi? Faqat naqdga. Gap yo'q, telefon raqamingiz? 90lik 544 28 81 raqamlarga aloqaga chiqa oladi. Shu yerda bitta dokument. Sir bo'lmasa bermaganimiz mana shu bozorda. Baho berishgandir mana shu bozorda sir bo'lmasa. Qo'ssa beramiz xudo xolasa. Qo'ssa beramiz. Gap yo'q, 4.5 kami bor ekan, aloqaga chiqa oladi. 2009 yili. Ha. Kraskasi qanday? Kraskasi. Eshigida bor. Motorlari yaxshimi? Joyda xudo xolasa. Gazi bor-a? Propan. Eshik holatimiz ichki salon linolom polik. O'zi kunimiz kun isib ketib qolyapti. Shtobi tezlashmasak bo'lmaydi akalar. Gazi bor ekan. Narxi nechi bil buni? 3.5 ming propani bor ekan. 3.5 ming kami bor, xudo xolasa. Kelishtirib beramiz aka. Variant bank yo'llari? Yetmaganiga bank qilib beramiz. 3.5 ming kami bor ekan. Kelishtirib berishadi, xudo xolasa. Oldi arqalari yaxshi butun. O'zi boshini butun boshini. Kraskasi sal o'lgan, asl kasmetga qilingan. Gap yo'q, telefon raqamingiz. 93. 93lik. 493. 493. 6533. 6533 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Shu yerda bitta dokument. Aziz obunachilar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Spark'imiz ko'rib turibsizlar. Andijon mashina bozoridan mana holati. Pozitsiyasi nechi buni? 1.
birinci pozisi, şohları bor, yumuşak balon 15, içki halatını bir kator görsetme. Hop, salonlarıyım, güzel halatı, video sistemi. Hop, birinci pozisi Spark'ımız. Gazları bor ekan, tonirovkalar qo'yilibdi. Yaratganda o'zi. Hamisha bor odam saqlanadi. Tayyor banki bor-da buni, ha? Bo'pti. 35 million. Barcha bozor ma'muriyati. Koreyski motor. Yurgani qancha turdi? 57 000 km yuribdi mashina. Ey bolalar. Yumuşak balon. Ve bunu arka kovalatımdan zangelerim. Yorup durup durup. Tamir opya lakıp oluyen. Kızı kırla alakoya çıkarmayız. Otmuş beşlerlik. Gazları bile bana. Aka neç pul narxı? Narxı neç pul? 2.5 bolsa beramiz aka. 2.5. Bo'ladiganmi? Jicha tushib beramiz. Shu beriladi-da. 35 million bankda bor. Yap yo aloqaga chiqa olasizlar. Telefon raqamingiz 90lik. 90lik 543 543 17 10. 2 yillik olinganmi? 18 oy. 18 oy. Qolganda endi? To'langan yana 2 oyligi to'langan. 2-3 oyligi. Bo'laveradi aloqaga chiqa olasizlar.